الكاميرا مدولت من فيديونا شلاب عم نقب قولت من قصة قناع قولت كام تلفون الناس دي كورس تمام وانا ما منحق قولت من فيديون اي كلاس مقولي ما كوراس لك هيت كورنا خلص باي السلام عليكم خمكيا Bugünkü videom boşlaştığını aldı. Ömürcan gel buraya. Not not yet bala canım not yet. Tashkent now. Tashkent değil mi? No it's not Tashkent. Ya ne koyacağım mı? Plus. Videonu boşlaştığını aldı. Bir tane sayıt aytmoqchi mı? YouTube'daki videolarımda yazgın izohlaringizga, savollaringizga. Men javob bermasam, bilingki, bu menga kelmagan bo'ladi, garchi siz yozgan bo'lsangiz ham, chunki oxirgi paytlar e'tibor beryapman, nimagadir sizlardan kelgan ko'pgina izohlarni shunday, masalan, telefonimda shunaqa izoh keldi deb kirsa, izoh ichiga kirsam, yo'qolib qolyapti menda joy bosmasimdan turib. Agarda bergan savollaringizga javob olmasangizlar, iltimos, qaytadan yozingizlar yoki bo'lmasam, Telegram kanalimga kirib, savollaringiz bersalaringiz, albatta javob beraman. Shuning uchun javob yozmadi deb xafa bo'lmangizlar. Menda nimagadir YouTube o'chirib tashlayapti. Buni bilmayman, hali nastroykalarga kirib qarab ko'rishim kerak. Shuni aytib qo'yay degandim. Xullas, biz qayerga ketyapmiz? Biz hozir Brooklynga kelib qoldik, Nyu-Yorkdamiz. Ko'pchiligingiz bilasiz, biz Nyu-Jersi shtatida yashaymiz va hozir Nyu-Yorkka, Nyu-Yorkni Brooklyniga yangi yil chiroqlari, lekin to'g'riroq aytadigan bo'lsak, Christmas bayramiga atab chiroyli uylarni shunaqa zo'r qilib bezashadi. Mashhur joy. Okay. O'chirdiganmi? Bu joyni tomosha qilgan ketyapmiz. Oldindan o'tgan yillarim rosa borgimiz kelgan, lekin hech ham kelmaganmiz. Birinchi marta kelishimiz. Sizlarga ham hozir video olib ko'rsataman. Anchadan beri video oling, video qo'ymay ketdingiz deb yozayotganlar. Endi sekin-sekin videolar chiqarib turaman. Sababi imtihonlarimdan o'tib oldim. Hali javobi chiqmadi to'g'ri, lekin imtihonlarimni topshirib oldim. Endi videolar qo'yib turaman imkon qadar. Meni kuzatayotganlaringiz uchun hammaga rahmat. Demak, hozir borgan joyda video olaman. Sizlarga hozirgina ko'prik, mashhur ko'prik. Soat bizda 4 ya, oy ko'rinmarkan. 4 yarim bo'lyapti. Birorta Birorta o'zbek restoraniga kirib ovqatlanmoqchimiz. Ularni ham ko'rsataman hozir qaysi birligiga va qanaqa ovqatlar yeganimizga va narxlarini ham albatta ko'rsataman. Bilaman bu ko'pchiligingizga qiziq, garchi ovqatlarni ko'rsatish uncha ham yaxshi ish bo'lmasa-da, lekin ko'rsataman, ko'rasizlar. Albatta qiziq bo'ladi. Voy, kechirasizlar. Kameramda bilan, lekin ko'p video ololganim yo'q, bu bilan sal noqulayroq. Hozircha ham yaxshi o'rganib ololganim yo'q, endi o'rganib olaman. Birikta video oldim, buni ham ko'rsataman sifatini ajratishlaringizga oson bo'lishi uchun. Qiziqqanlar bo'lsa ko'rib farqlab olsa bo'ladi. Sababi mashinada 3 kishimiz va e'tibor bersalaringiz, mana bu yerda 2 ta qatorda ko'proq mashinalar ketyapti, bu yerda kamroq. Sababi mana shu yo'ldan faqatgina mashinada 3 va undan ortiq yo'lovchi bo'lsagina yurish mumkin. 1 kishi, 2 kishi bo'lsa bu tarafda yuradi bunisi yo'llarda. Mana yozib qo'yib tepaga, voy. Xullas. Shunaqa. Mana biz hozir Brooklynga yetib keldik. Ovqatlanishga boradigan joyimizga 5 minut qoldi. Not yet. Ungacha mana уже qorong'i tushdi. Bu degani mana bunaqa yoqilgan svetchalar yaxshi ko'rinish boshlaydi degani. Ovqatlanib bo'lib, keyin asosiy manzilimizga boramiz. Kuzatishda davom eting. Keldi. Kine show, kine show. Mana Sherdorga keldik. Yo'q,
6:30. Yeah. No. Benim çemene boşlandı. Geldik. Burcu kutu temizde. Bu maşindeki atrağı yürüp kuruş gerek. Okatlanıp aldık. Okatlanıyordan ki Toshkent Supermarket'e kırıp çıktık. Bu neresi av aldık. Şimdi bozsam. Geldik. Ooo, Ümit kara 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 böyle canım. Telefonunda başka şey görünüp değil ki ona kadar. Uzuşuna kadar zor başka şey. Karay, adamla yürüsünü tam aşağı. Piyoda yürüsme adamla. Kaptan aslında kitap tuttu da bana fotoaparatlara bilen kip rasm olup yürüttü videomu. What will you work? Me work? Yeah. Geldik mana düştük. Bu bizni ko'zimiz oldidagi birinchi uy. Buni qarangizlar. Cheese qilasanmi? Assalom meni. Ras. Oh yeah. Rast adamı yürüdü Alani. Hazır aşağı karab yürüyemiz. Katar üyle. Aşağı bezekle tam aşağı lams. Bir gelikte. Sizler bile. Soğuk ne aşağı kalamız kim aldık? Bastır. Kara kara. Ümit. Ümit basma basma canım. Ben bir yerde. Ben orada neyim satış yaptı. Kara ingle. Şunaka soğukta kalam. Naka muzu marajınlarım. İyi şadı. Vay. Can I take a can you take a picture of us, mommy? Yes, of course. Mit kom. Kaşı atalı mı da halka da halka kesin. Oo, bu da rahat karizler. Açam. Yeah. Şimdi qarangiz nima? Christmas decorations ustalari. Mashinani to'g'rilaydi menimcha, i to'g'rilab, ulab, svetlar uchib qolsa qarab turadi. Birdan mashina bilan shuni to'ribdi uylan yonida. Bu dekoratsiyalar, mana shu uylarni dekoratsiya qilish arzon emas ekan, xo'janim aytishicha. 10.000 dollardan 50.000 dollargacha. Bir xillar shu 40-50 minglarga mana shunaqa dekoratsiya uylarni dekoratsiya qildirganlarni videosini ko'rgan ekan. Shunaqa o'zi qildirgan odam shunaqa intervyu berganidan. Demak, juda ham qimmat. Eng kami bir 10.000lardan. Chunki qaraysizlar, ular bilan har xil ha anaqa, ha bular mamroq oddiyroqlar, lekin ko'plar chiqib butun boshli uyni bezaganda. Lan qarangizlar. Muzikalarim qo'yib qo'ydi. Bolajon teginma. Teginma Umidjon. Garajlarga svet qo'yaman. Qaray, dahshat. Derazadagi derazalarni qaraysizlar-da, qaraysizlar. Let it snow, let it snow, let it snow. Yeah. Okay. Oh, qara qara Umid, come on. Look Umid. Look, look, janim qara. Ah, it's cozy. Oh. Zani mai, zani mai, tamsha qotgan. Ham yerda gidlar ham bo'lar ekan qaraysizlar. Bunaqa odamlar, nemcha turistlar bular, ularni tushuntirib, hamma uy haqida ma'lumotlar berib yuribdi.
Endi biz Amir tomosha qildik. Bu tarafga o'tamiz. Mana qaraysizlar. Qizil qiga. Qaz jana. Hello. Hello. Letters for Santa. Boshlariga qaraysiz nima kiyib olgan svetchalar kimdirlar qorbobom qalpoqchilarni kiyib olgan aylandik yaxshigina o'sha to'rtta ko'chalarni ko'rdik endi qaytamiz umidjon uyga qaytmoqchi hamma rasm kuchi mana odamlarni qaraysizlar qanaqa aylanib yuribdi bitta bittagina qator ko'chada emasda har xil ko'chalarda bunaqasiga bunaqasiga har xil joylashgan mashinamiz o'tib ketmadingmi xullas shunaqa ko'pchilik yoza bizga ham nasib qilsin ko'rishdi sizlarga ham mana shunaqa nasib qilsin ko'p mana shu yerda ham bor ekana anavimi shuni aytyapsizmi qaysini aytdingizsizda men ham shuni aytdiman ketyapmiz boshqa ko'chada yurmadik faqat bu yerda qaraysizlar